Assalomu alaykum. Bitta narsa e'tiborimni tortadi har doim. Videoga olaman deyman, xijolat bo'lardim. Endi bugun iloji yo'q, videoga olyapman. Shu inson 5-maktabni direktori, Farg'ona shahar 5-maktab. Shu inson, bitta narsaga qoyil qolamanki, har safar, har kuni ertalab shu 7:20 damikin yo 7larda darvozani oldiga chiqib turadida, qara, ko'rsatyapti hozir. Ha, har bitta bolalar bilan so'rashib, oxiri 8:10da keyin kirib ketadi darsga. Har bitta bolalar bilan bitta bitta samimiy so'rashib chiqadi. Bolalar direktori kimligini shu orqali taniydi, direktorligida samimiyligini biladi direktorini. Mana, har bitta bolalar, qarab turasizlar, birinchi sinfdan 11-sinfgacha. Mana, Sharofiddin aka o'zi juda yaxshi inson, haqiqiy erkak. Hurmat qilaman shu insonni judayam. Mana shu holat juda e'tiborimni tortdi. Agar boshqa maktablarda ham shu holat bo'lganda, yaxshi natijalar erishiladi. Sababi biz mahal o'qiganimizda direktor bizga bir sirli shaxsdek, bir prezidentdek tuyulardi. Biz unga bir gap gapirolmasdik, yesak kaltak yeydik, xolos. Hozir mana bu inson o'ta samimiy inson judayam. Har bitta o'quvchi direktordagi samimiyligidan bahramand bo'lyapti, bilyaptida. Xudo umrini uzoq qilsin.